qo'ylarni saxovatli insonlarimiz hamma joydan beryapti qurbonlik uchun. Ikkita qo'yimiz bor, xudo xolasa 100 kilodan oshiq go'sht qiladi. Mana shuni 2 kilo 2 kilo qilib shu kam ta'minlangan oilalarga tashab kelish niyatida biz. Shu bayramga qurbonlikka shu so'yishni olamiz-da. Ko'pchilikmisizlar? Ha, ko'pchilikmisizlar. Hayit namozlariga chiqardik har yili masjidlarga. Mana bu ikkinchi qurbon hayiti, roza hayiti deyim, masjidlarga chiqolmadik. Bu yil O'zbekistonda Qurbon hayiti ham kuchaytirilgan karantin sharoitida nishonlanmoqda. O'zbekistonliklar islom dinining bu ulug' ayyomini o'z uyida kutib olishiga to'g'ri kelmoqda. Har hayit namozi payti mo'minlarga to'lib toshguvchi masjidlar esa bu yil bo'm-bo'sh. Biroq faollar koronavirus pandemiyasi tufayli hayot falajlanib qolgan bir vaqtda ham Qurbon hayitining eng muhim amali jonliq so'yish va qurbonlikni karantin qoidalariga amal qilgan holda tarqatishning yo'lini topmoqdalar. Qurbonlik uz kabi xizmatlar savob talab insonlarning ehsonlarini muborak hayit kunlari o'z manziliga yetkazishda deyarli yagona imkonli yo'llardan biri bo'lib qolmoqda. Biz ushbu xizmatning zamonaviy kushxonasiga tashrif buyurib, qurbon hayitiga tayyorgarlik qanday ketayotganini bilishga oshiqdik. Avvalambor assalomu alaykum. Barchani kirib kelayotgan qurbon hayiti bilan tabriklayman. Mana ko'rib turganingizdek qo'ylarimiz yaxshi sharoitda halol boqilyapti. Xudo xolasa ertaga bomdod namozidan keyin hammasini so'yib, 3 kun davomida egalariga tarqatamiz. Karantin qoidalariga amal qilgan holda. Bu qo'ylarni saxovatli insonlarimiz hamma joydan beryapti qurbonlik uchun. Shu oilalarga taqsimlab berish uchun. Bu yil yurtimizda pandemiya sababli odamlar ko'pida uyda nishonlayapti. Shunga qaramay biz zamonaviy qushxonamizda jonliqni so'yib tarqatishdi, yo'lini qildik. Hammasini halol yusindi. Odamlarimizga oson bo'lsin deb. Ko'rib turganingizdek zamonaviy qushxonamiz bugun Arafa kuni munosabati bilan mollarimiz kam, mol qo'ylarimiz ertaga xudo xolasa bomdod namozidan keyin mol qo'ylarga to'lib ketadi. Hammasini egalariga yetkazamiz. Ayni vaqtda viloyatlardagi faollar ham tinim bilayotgani yo'q. Rishtonlik mashhur bloger Dima Qayum ham o'ziga ishonib topshirilgan qurbonlikni egalariga yetkazishga bel bog'lagan. Qurbon hayiti kirish arafasida biz mana shu sabab qurbonlik qilishni niyat qilgan edik. Do'stlarimiz aloqaga chiqishib, shu qo'yga yordam berishdik. Hozirchaga bir ikkita qo'yimiz bor. Xudo xolasa 100 kilodan oshiq go'sht qiladi. Mana shuni 2 kilo 2 kilo qilib shu kam ta'minlangan oilalarga tashab kelish niyatida biz endi 3 kunlik qattiq rejim amal qiladi. Juma, shanba, yakshanba kunlari. Endi shu sabab yakshanba kuni erta tongda sovib qo'ysak, hali deylikki muzlatgichga solib qo'yamiz. Dushanba kuni avtomashinalar yurishga ruxsat bo'lgan kunida shu oilalarimizga ozgina bo'lsa ham qo'ldan kelgancha hozirgi sharoitda shu go'shti ungacha bir yana yordamlar kelib qolsa, o'sha go'shti yoniga un yoki bir oziq-ovqat mahsulotlarini qo'shib tashab kelish niyatida biz. Mana shunday yordam qilayotgan do'stlarimizga rahmat deb qolaman. Sizlardan bir kichik iltimosim borki, shu o'zlaringda, oila mahallalaringda, ko'chalaringda, qishloqlaringda shu kam ta'minlangan haqiqiy nochor oilalar bo'lsa, albatta savob qilasizlar. Yana ham bu savobni kengaytirib, holidan xabar olishlaringni so'rab qolaman. Barchalaringga rahmat. Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Rossiyadagi o'zbekistonliklar Qurbon hayitini qanday nishonlayotgani haqida Moskvadan hamkasbim Sohiba Hayot hikoya qiladi. Rossiyada karantin choralari yengillashtirilgan, ammo mamlakatda virus tarqalishi xavfi saqlanib qolayotgani uchun ommaviy tadbirlarga ruxsat berilmagan. Bu yilgi Ramazon hayitidagi singari Qurbon hayitida ham masjidlarda jamoat namozlari o'qilmaydi. Moskva jami masjididagi hayit namozi to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatiladi. Qurbonliklarga kelsak, Moskva shahri tartiblariga ko'ra shaharda qo'y so'yish mumkin emas. Shu bois qurbonlik uchun qo'ylar Moskvaga yaqin viloyatlarda so'yilib, go'shtlari shaharga keltiriladi.
Markaziy Osiyolik migrantlar hayit kunlari jamoat namozlarida faol edilar, ammo hammalari ham qurbonlik qilishmaydi. Migrantlarning soni ko'p bo'lgan ishxonalarda asosan ish beruvchilar musulmon bo'lsa, ular qurbonlikni ishchilariga tarqatishadi yoki muhojirlar o'rtada pul to'plab qo'ya olib, qurbonlik qilishadi. Shu bayramga qurbonlikka shu so'yishni olamiz-da. Ko'pchilikmisizlar? Ha, ko'pchilikmizlar. Qancha odam bor? Necha kishiga endi bu taxmin? Endi 10 kishi, 12 kishi-da biz. 10 kishi. Yig'ib olamiz. Har yili qilasizlarmi? Har yili, har yili qilamiz. Nima so'yib o'zlaring so'yasizlar? Ha, o'z hisoblar bor. So'yishadi. Bu yilgi qurbon hayitini qanday o'tkazishayotgani haqida Moskvadagi mehnat muhojirlaridan biri bilan Skype orqali suhbatlashdik. Hayit namozlariga chiqardik har yili masjidlarga. Mana bu ikkinchi qurbon hayiti, roza hayiti deyim, masjidlarga chiqolmadik. Har yili biz birgada bo'lib ishlardik ko'proq. O'zim birgada bo'lib, qo'limda 4 ta 5 ta bola bilan. Bir yil yolg'izman bir o'zim. Kichik opasi yoqasida shu yerga borardik, to'planib qo'yib, so'yib, yurda qilardik qurbon. Bu yil yolg'izmiz, hech qayerga chiqolmadik. Karantin, bu yil boshqacha bo'ldi hayit baribir. Masjidga chiqolmayapmiz. Hayit namozlarini qoldirmasdan chiqib turardik. Bu yilgi qurbon hayiti kunlarida Rossiyadagi o'zbekistonliklar bilan bog'liq yana bir vaziyatni ta'kidlash lozim. Bugun yuzlab o'zbekistonliklar Rossiya-Qozog'iston chegarasida vatanga qaytishni kutib, ochiq dalada oziq-ovqatdan qiynalgan holda hayitni o'tkazishmoqda. Oralarida yosh bolalar, keksa yoshlilar, homilador ayollar bo'lgan o'zbekistonliklar vatanga qaytish uchun hamon O'zbekiston hukumatining ko'magini kutib, katta yo'l yoqasidagi qurigan shohshabbalardan yasalgan chodirlarda og'ir bir sharoitda yashab, hayit bayramini qarshilashmoqda.